Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli obunachilar hamda YouTube kuzatuvchilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Kanalimizda ashaddiy obunachilar, akalar, xudo xolasa qo'ylarni ham haqiqiy zo'rlardan keldi. Qurbonlikka boqishga yemga tayyorlardan mana haqiqiy arashan, Edilboy. Qanaqasi kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasizlar. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida o'zimizni xonadonda haqiqiy zo'rlaridan. Maza qilib videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lganlar obuna bo'lib qo'ysalar, xudo xolasa yana zo'rlardan kelishdi boshladi, xudo xolasa mana haqiqiy zo'rlaridan. Mana yosh oyliklari bir 7-8 oylik atrofida tepasida bo'lmaganmiz, taxminan aytib qo'yapmiz. Videoni xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Mana kimga kerak bo'lsa, buni ichidan endi kelib tanlab olaman desalar ham bo'laveradi mana. Lakasdan tashlab berilaveradi. Qochdiringlar. Mana bu yerda ham bor. Haqiqiy tozalardan. Tozalarga ishqibozlari telefon qilib olasizlar, bemalol aloqa chiqib, quloqlar uzun-uzun bo'ladiganlaridan. Buni narxlarini ham xudo xolasa kelishtirib beramiz. Buni optim olgan odamga 4 million so'mdan xayrini qilib beramiz. Mana. Zo'rlaridan. Oq yuz, oq kalla chiroylilaridan. Narxi 4 million so'mdan xayri bor. Hammasini bir joyga olishganga. Bitta ikkita olganga narxi o'zgaradi, ammo hammasini chiroyli narsalar mana. 2025 yil 18 noyabr. Haqiqiy zo'rlarda mana. Videoni oxirigacha ko'raverasizlar, xudo xolasa. Kimgadir kerak bo'lib qolishi mumkin mana shunaqa qo'chqorlar. Kelib maqsalaring laqasida tashlab berilaveradi bemalol. Haqiqiy zo'rlaridan. Ularni qaranglar, mashalloh, haqiqiy zo'rlaridan. Quloqlari ham uzun-uzun, toza qirg'iz qo'chqorlar. Qirg'iz qo'chqor boqaman deganlar bemalol orqaga chiqarasizlar. Bizda yoqmasa boshqalarda ham bor, qishloqda serob. Qishloqda har xillari bor, beg'oz solular bor, qo'z solular bor. Bizda ammo hammasi qo'chqorcha. Bo'ylari ham o'lchab ko'rmaganmiz. Shu 80 ga yetib bo'lishi kerak. Shak o'tmagan, hammasi qo'zi. Metrda olib kelasizlar, metr bormi? Metr qarashinglar deb bitta o'lchab qo'yamiz. Realni bo'ladi. Ha, metr topisholmadi. Ha, bemalol kelib ko'rib olsalar, endi xolasa metrlab o'lchab berilaveradi. Bular bo'ylarini shu 75 ga olaverasizlar. Realni. Plus 75 plus. 80 chiqadiganlari ham bor ichida, 75 har xil. Keyingi videoda sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.